O'zbekiya Moviya kassasidan siz uchun maxsus yangilik. Endilikda siz O'zbekiya Moviya kassasidan O'zbekistondan Rossiyaga va Rossiyadan dunyoning barcha mamlakatlariga avia chipta sotib olishingiz mumkin. Manzil Moskva shahri metro Begavaya 2-chi chiqish yo'lagida joylashgan. Boshqa kerakli ma'lumotlarni esa kommentariyadagi manzil orqali olishingiz mumkin. O'zbekiya Moviya kassasi yangi imkoniyatlar eshigi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfoli. La Figaro agentligini 25-iyun kungi axborotiga ko'ra, Fransiyani Rossiyaga qo'shin tortib, Moskvani kulini ko'kka sovurmoqchi bo'lgan prezident Emmanuel Macron ajdarhodan bir kunning ichida tovuqqa aylanib qoldi. La Figaro'ning ma'lum qilishicha, Macron hazrati va janobi oliylari 24-iyun kungi o'z bayonotida endi Ukrainaga armiya jo'natmoqchi emasligini bildirgan va Emmanuelga ko'ra, nima emish prezident katta minbardan Kiyevga askar jo'natib, Rossiya bilan jang qilamiz degani bu, Fransiya ertaga yo'q Ukraina frontiga armiya kiritadi degani emas. Macronning aytganlaridan tushunish mumkinki, Fransiya prezidenti ham aytadi va ham qaytadi. La Figaro'ga ko'ra, Macron Odessaga tashlangan 12 tonna fab avia bombasini qoldirgan asoratlarini ko'rib, bir kechada ajdarhodan tovuqqa aylanib qoldi. Unutganlar uchun eslatma, sal oldinroq Macron urush imkon qadar tezroq to'xtatish uchun bu urushda Ukrainani g'olib bo'lishini shartligini bildirib, Fransiyani Ukrainaga armiya kiritgan holda Rossiya bilan kuch sinashishini e'lon qilgan edi va u o'z atrofiga Yevropadagi Rossiya bilan jang qilish orzusida uyquga ketib, tushida Kremlga bayroq o'rnatib uyg'ongan bir qancha davlatlarni ham to'plagan edi. Ammo nimagadir 24-iyun kuni o'yinni boshi Macron tovuqqa aylanib o'yindan chiqdi. Siz hozir La Figaro agentligini Emmanuel Macronni 24-iyun kungi bayonotiga ta'rif berib bo'lmas darajada go'zal izohini eshitdingiz. Endi Afrikadan haydalgan Amerika Qo'shma Shtatlarini 25-iyun kuni Keniyani o'zini NATO'dan tashqaridagi ittifoqdoshi deya e'lon qilganiga oid kutilmagan axborotga to'xtalamiz. Diqqat bilan eshiting. Washington Post agentligini xabar qilishicha, 25-iyun kuni Jo Biden Keniyani rasman Amerika Qo'shma Shtatlarini NATO'dan tashqaridagi ittifoqdoshi deya e'lon qildi. Endi savol tug'iladi. Xo'sh, Okui saytida paydo bo'lgan bu yangilik xalqaro maydonda nimani o'zgartira oladi? Washington Postni bildirishicha, Amerika Qo'shma Shtatlarini ayni paytda NATO'dan tashqari 20 ga yaqin ittifoqdoshi bor. Bular Isroil, Misr, Bahrayn, Argentina, Braziliya, Tailand, Janubiy Koreya, Tayvan va kunchiqar o'lka Yaponiya kabi davlatlar hisoblanadi. Va Qo'shma Shtatlar bu davlatlarni qaysi birida qurolli mojaro boshlansa, birinchilardan bo'lib yetib borib, unga ko'mak beradi. Keniyani Biden tomonidan ittifoqdoshi deya atalishi esa Amerika Qo'shma Shtatlarini Afrika Asada ham yangi front ochishga bel bog'laganidan daraklik beradi. Boisi Ukraina urushi boshlanishi bilan Amerika Qo'shma Shtatlari va Yevropa davlatlari Afrikadan Xitoy bilan Rossiyani sayyi harakati sababli haydalgan edi va ularni Afrikadagi bazalari buzib tashlandi. Harbiy kontingent esa Afrikadan olib ketildi. Bu degani Afrikadan G'arbni oyog'i uzildi degan gapdir. Ammo Keniyani Okui bilan qonli iplarni bog'lashi endi vaziyatni o'zgartirib yuboradi va Afrika qit'asida yangi front ochilishi mumkin. Har holda Qo'shma Shtatlar shuni maqsad qilgan holda Keniyani o'zini NATO'dan tashqaridagi ittifoqdoshi deya e'lon qildi. Endi Donald Trampni Bidenni tekshirishlarini so'rab qilgan murojaatiga o'tamiz. Wall Street Journalga ko'ra, Donald Trump Filadelfiyadagi o'z saylovchilari bilan uchrashuvda Bidenni gohida qayerda turganini unutib qo'yishini nazarda tutib, debatdan oldin o'zini ham sharpasevar Bidenni ham narkotik moddalarga qarshi tekshirishlarini so'ragan. Trampga ko'ra, Biden hali insoniyatga noma'lum bo'lgan, sinovdan o'tmagan kuchli psixotrop preparat ratlarni qabul qiladi va u shuning uchun ham bir qarasang nafqiron, fikrlari teran, bir qarasang sharpasevar. Xullas, Trampni talabiga ko'ra debatdan oldin Amerika Qo'shma Shtatlari prezidentligiga nomzodlar Biden bilan Donald Trump narkotik testdan o'tishi kerak bo'ladi. Agar Bidenda o'shanda nimadir aniqlansa, u holda Bidenga alvido saylov, Trumpga esa salom Trumpni davri boshlanadi.
Bilmaganlar uchun eslatma. Joe Biden, Barack Obama uni sahnadan olib ketgandan keyin hali katta maydonda ko'rinish berganicha yo'q. U faqat Oq uyga sodiq jurnalistlargagina intervyu bergan holda o'zini borligini eslatib turibdi xolos. Turf olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.